Assalomu alaykum azizlar. Mana navbatdagi velosipedimiz tayyor bo'lib chiqdi. Avvalambor hammaga xayrli tong. Kunlarimizni Alloh taolo xayrli barakotli qilib bersin. Hop. Marg'ilon shahar O'qchi 4 ko'chada joylashgan do'konimiz. Navbatdagi velosipedimiz buqa, buqa deymiz. Biz o'zbekcha erkalatib buqa deymiz. Nomini yozib qo'ygan. Rama qismi, asosiy rama qismi alyumin, qasxoni ham alyumin, vilkasi amortizator, сиденье tagida ham amortizatori bor. Velosiped 28 razmerda, oraliq masofasi rosa keng. Oldi generator. Continental покрышка, hargina o'ziniki. Bir ko'rsangiz ham bo'ladi mana. Continental покрышка, Shimano generator, LED farada bo'ladi. Hop, gradusni Venus. Hop, skorsi 3talik, 3talik torpeda skors. Hop, qulf kaliftigacha bor, zamoygacha. Hop, orqa qismi faralari mana. Kimga shu velosipedimiz qiziq bo'lsa, mana detallarigacha yangi turibdi. Kimga shu velosipedimiz qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Pulini 3 million 200 mingni baholadik. O, dastlabki xizmatimiz ham bor. Keyin savdolashadigan joyi ham bor. Bemalol savdolashaverasizlar, lekin u velosipedni oraliq masofasi rosa keng. Chiqib tushishga rosa qulay, katta narsa, kichkina narsa emas. Kelib ko'rasiz, inshaalloh savdolashib beraveramiz. Shunaqa oqtarib yurgan, velosiped oqtarib yurgan, zo'rini oqtarib yurgan odamlar bo'lsa, tanishlariga jo'natib qo'ysalaring, kelib ko'rishadi yoki yana boshqalardan obzor qilib jo'natamiz, yoqsa kelishaveramiz. Stoplarigacha o'ziniki bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Marg'ilon shahar O'qchi 4 ko'chada do'konimiz, 95lik 091 61 60 telefon raqamimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana boshqacha, boshqa xildagi o'ta ham go'zal velosipedlarimiz ko'p. Navbat bilan bitta-bitta qo'yib boramiz. Bizni kuzatishda davom